Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Endi mana ko'p vaqt o'tdi, qaradik, juda ham men bir tajriba yig'dim, kerakli informatsiyalarni yig'dim. Mana shu Amerikaga qanday qilib ketsa bo'ladi degan savol. Mana bugungi haligi O'zbekistondan odam chaqira olmaymiz deb yozib qo'yganimni tagiga endi Qirg'izistondanchi, Qozog'istondanchi, Germaniyadanchi, Rossiyadanchi degan savollar kelibdi. Endi shuning uchun umumiy qilib aytaman. Siz Germaniyada bo'lasizmi? Fransiyada bo'lasizmi? Yoki bo'lmasam O'zbekiston, Qozog'iston, umuman dunyoni любой joyida. Siz O'zbekiston fuqarosimisiz? O'zbekistondagi adresingiz bilan green karta o'ynashingiz kerak. Mana birinchi yo'li, men yo'llardan bir nechasini aytib o'taman. Mana bu yoqqa yozmagan ekanman. 3-chiga qo'shimcha qilib yozib qo'yaman hozir. Meksika qo'y. Green karta o'ynamasangiz bo'lmaydi. Green karta. Odamlar hattoki yozishadiki menga, green karta chiqmasmish. Green kartani falonchi eshmat akam aytdilar, bir marta o'ynagan ekanlar, chiqmabdi. Falonchi Toshmat aka aytdilarki, bittasi green karta o'ynagan ekan, Melisa chaqirib, nimaga green karta o'ynading debdi. Qaysi asrda yashayapmiz, o'rtoqlar? Keyin green karta qanaqa qilib o'ynaladi? Qayerda o'ynaladi? 21-asr bu. Hammani qo'lida ras Instagram bormi? Google degan narsa ham bor. Googleda shundoq galasavoy yozsangiz ham bo'ladi, oddiy yozsangiz ham bo'ladi. Googlega Amerikaga qanday qilib ketsa bo'ladi deb yozing. 1000 ta informatsiya chiqadi. Mana men sizga boshqa telefondan anaqa qilaman. Mana Googleimni ochaman men. Mana yozaman. Amerikaga qanday ketsa bo'ladi. Mana Amerikaga qanday ketsa bo'ladi. Mana videolari bilan mana Otabek Maqamov ochib beryaptilar. Mana men bu yoqda, mana qaranglar, yaxshi ko'rinyaptimi? Mana bundoq qilsa ko'rinar ekan. Mana. Hoppa, kechirasizlar. Mana o'tkazaverasizlar. Chiqaveradi bu savollarga javoblar bor-ku. Millionta javob chiqadi. Millionta javob. Ana shulardan qarash kerak birinchi o'rinda. Endi xo'p, mayli, uni topa olmadingiz deylik. Men sizlarga maslahatlarimni boshladim. Birinchi yo'li green kartani o'ynash kerak. Green karta bir martada chiqmaydi. Mana men 10 yildan beri o'ynagan bo'lsam, menga hali chiqmagan green karta, lekin umidimni yo'qotmayman. Green karta chiqib qolsa menga zo'r bo'ladi. Men bola chaqalarim hammani olib kelib olish, ota-onamni olib kelib olish imkoniga ega bo'laman. Xo'p, endi green karta nimaga albatta ixlos qilgan odamga chiqadi. Ixlosni Allohdan chin ko'ngildan so'rash kerak o'sha narsani. Odam nima kerak bo'lsa, masalan, o'zingizga bir kerakli narsani so'ragandek, xuddi shuni ham so'rashingiz mumkin. Endi green karta nimaga bizda chiqmaydi? Masalan, Namanganda chiqmayapti-yu, ko'proq Samarqandda chiqadi degan savol berishadi. Nimaga chiqmasligini sababi Samarqandda ajoyib xushyor shovvoz yigitlar noutbukni ko'tarib uyma-uy yurishadi bitta fotoapparat bilan. Yurishadi-da, green karta o'ynang, o'ynaysizmi? Agar yutuq chiqsa, biz sizga xabar beramiz, suyunchisini berasiz. Hozir sizdan bizga bir tiyin pul kerak emas, deyishadi-da. Keyin butun Samarqandni hammani o'ynatib chiqishadi. Menimcha bir 50-60% aholisini o'ynatishadi. Shuning uchun mana ular yutib qolish ehtimoli boshqalardan ko'ra ko'proq. Masalan, deylik, Namangan viloyatidan 200 ta odam green karta o'ynagan bo'lsa, Samarqand viloyatidan 10 000 ta odam o'ynagan bo'ladi. Yoki undan ham ko'proq odam. Demakki, tarozining pallasini Samarqand bosib ketadi. O'shatdan ko'proq odam
yutadi. Endi green kartani Amerika Qo'shma Shtatlari O'zbekistonga 1 yilga 5000 ta limit beradi. 5000 ta odam green karta yutadi. Shundan 4000 tasi keladi. 1000 tasiga yo konsul o'zi viza bermasligi mumkin yoki bo'lmasam kimdir green karta yutganligini bilmasdan ham qolishi mumkin. Mana bitta tanishim bor edi. O'sha bola aytganki, green kartasini yutganda uni bolalar qidirishgan, telefoni o'zgarib ketgan, o'zi Qozog'istonga ishlagani chiqib ketgan. Qozog'istonda 2 yil yurib, qiynalib uyga kelganda unga green karta o'ynagan bolalar yanagi yil yana o'ynab qo'yishgan bo'lingan, 3-chi yilda yana chiqqan green karta. Birinchisi qolib ketgan bo'lganda, ana o'sha green karta bilan u kelgan, hozir ishlab yuribdi shu yerda, Sharif degan yigit, Urgutlik. U ya'ni u green karta qayta-qayta chiqaveradi siz o'ynasangiz. Masalan, mana bitta tanishim Amerikada yurib o'ynagan edi, ketgandan keyin green karta chiqib qolgan. Green kartani olib yana qaytib keldi. Mana mana shunaqa. Ya'ni green kartani qayta-qayta yana va yana o'ynaverish kerak, o'ynaverish kerak. E'tibor berish kerak rasmlari haqiqiy bo'lishiga, uni professional to'ldirilishiga. Uni hamma joyini green karta to'ldiramiz degan e'lonlarni topish kerak. Mana shu ijtimoiy tarmoqlarda bo'ladi. Hech bo'lmasa o'sha Amerika posolstvasining atrofiga borib qarasanglar, o'sha yerda shunaqa ofislar bor. Viloyatlarda ham ijtimoiy tarmoqlardan qarasanglar, green karta to'ldiramiz degan joylari bo'ladi. Agar bu ham bir mehnatga kiradi, u ham bo'lmasa mana menga murojaat qilsanglar, men shunaqa pulga to'ldiradigan bolalarni topib beraman sizlarga. Amerikada o'tirib, chiroyli qilib to'ldirib beradi. Faqat shu ish bilan shug'ullanadigan bolalarni topib beraman men sizlarga. Demakki, green kartani qayta-qayta nima ekan, o'ynaverish kerak ekan. Alloh bersa, nasiba qo'shilgan bo'lsa, bir kun green karta chiqib qolishi mumkin, ehtimoldan xoli emas. Chunki o'sha 5000 odamga chiqyapti bir yilda. Demak, o'shalar harakat qilgan, astoydil Allohdan so'ragan mana shu narsani, green karta chiqqan. Keyin bitta esimga tushib qoldi, bitta bola ana kuni menga yozib yubordi. Aka, green kartani Allohdan so'ramaydi, Allohdan hajga borishni so'raydi, Allohdan jannatga tushishni so'raydi deb. Hurmatli Aql Mirza, sizga bitta gapim. Faqat green kartani so'ra, boshqa narsani yig'ishtirib qo'y deganim yo'q. Green karta to'g'risida savol bergani uchun men green karta to'g'risida javob berdim. Albatta, Allohdan eng avvalo gunohlarni mag'firat qilishi, keyin jannat berishini, ana undan keyin bu hayotda ham muvaffaqiyatga erishishi, olg'a intilishi, Amerikalarga borishi. Bitta yaxshi Spark yoki Gentra'ni so'rash Allohdan mumkinmi? Amerikaga borishni so'rash mumkin emasmi? Nafas olishimizni ham so'rashimiz kerak Allohdan. Biz ko'zimizni ochib yumishni ham Allohdan so'rashimiz kerak. Koronavirus bo'lganlar bormi oramizda? Mana men bo'ldim. Deb nafas olishni qanchalik azobligini Allohning iznisiz tushunib yetish kerak-ku. Hamma narsaga haligi tagidan aqllilik qilavermanglar. Hammadan aqlliman deb o'ylamanglar. Bu ijtimoiy tarmoq hammaga minbar bo'lib qoldi. Og'ziga kelgan, kelmagan, bo'lgan, bo'lmagan odam xohlagan narsasini yozib yotibdi qisqasi. Xo'p, ikkinchi yo'lini aytamiz. Endi green kartadan boshqa yo'li yo'qmi degan savollarni berishadi. Green kartadan boshqa yo'llari bor. Yani unaqa yo'llar ko'p. Mana endi sekin sizlarga bularni tushuntirib o'taman. Demak, ikkinchi yo'li bu talantli odamlar. Masalan, bizani boksyorlarimiz bemalol kelishadi, ketishadi, xohlaganicha Amerikada yashashadi. Ular masalan betta trenirovka qilishadi, katta janglarda qatnashishadi. Ularga rabochiy viza, ishlash uchun viza yoki bo'lmasam ularga shunaqangi maxsus green karta bor. O'zlarining terminlarini men sizlarga masalan har xil bo'ladi, uni men juda qattiq tushunavermayman, lekin tushunchasi bor menda. O1, H1, bir narsa deganlari bor,
Masalan, oddiy viza B1, B2 biznes viza deyiladi. İş bilan bir hafta, 2 haftaga kelib ketish uchun u narsani 1 yilgacha beradi O'zbekistondan. Talantli odamlar, masalan, sport sohasida, san'at sohasida yoki bo'lmasam ular qanaqangidir bir rassommi, haykaltaroshmi, qanaqadir bu yoqqa kelib turib, odamlarni bir qoyil qoldiraman degan odamlar, ijod qilaman degan odamlar bo'lsa, ana o'shalarga beriladi. Ya'ni ular katta biznesmen bo'lishi mumkin. Uni ham yo'li alohida bor, uni tushuntirib o'tirmayman. Chunki unga imkoni bor odamlar o'zi biladi qanaqa qilishni. Ya'niki hayotda nimagadir erishgan, O'zbekistonni o'zida nimanidir qoyil qilib, yuksak bir natijalarga erishgan va mana shu natijalarini butun dunyoga yetkazmoqchi bo'lgan, shu butun dunyoga mashhurlik qilib, mashhurlikka erishib davom ettirmoqchi bo'lgan insonlarga beradi. Unaqa viza va green kartani orqama-orqa. Ya'ni man yotuvdim, yaylovda qo'y boqib yotuvdim, qo'y egalari olib ketib qoldi, hozir ishsiz qoldim, manga viza bering deb kirsa, u narsani bermasligi ko'proq viloyatni bor o'rtoqlar. Endi bu hali haqorat bo'lib tuyulmasin, yana shuni tagiga ham komment yozmanglar. Man misol uchun aytyapman, ya'ni O'zbekistonda nimanidir qoyil qilib qo'ygan odam bo'lsa, unga viza ham, green karta ham beradi murojaat qilganda. Albatta hammasi hujjatlar bilan. Masalan, rassom bo'lsa, dunyoning nechta mamlakatida katta выставкалар qilgan, kartinalari qatlada sotilgan, masalan, u betga kelib turib qanaqangi ijod bilan shug'ullanmoqchi, nimalar qilmoqchi, kelajakdagi planlari, hamma narsasini suhbat qilib, tekshirib, unga ham oylar, yillar ketadi. Buni ham hamma narsa o'zidan bo'lavermaydi. Hop. Ana shunaqangi yo'li bor ikkinchisi. Demak, bu manimcha tushunarli bo'lgan bo'lsa kerak. O'zbekistonni o'zida katta muvaffaqiyatlarga erishgan odamlar mana shu ishlarini Amerikada davom ettirmoqchi bo'lsa, u Qozog'istonmi, Qirg'izistonmi, baribir qayerda bo'lsa ham, dunyoning qaysi joyida bo'lsa ham, bu yoqqa ham viza va green karta berishi mumkin. Endi uchinchisi, asosiysi, ommabop, hammaga keraklisi. Bu oddiy viza bilan borsakchi, turist viza bilan deydiganlarga. Avvalambor, turist vizasini olish uchun sizni sayohatchi degan reputatsiyangiz, ya'ni sayohatchi degan nomingiz bo'lishi kerak. Sayohatchi degan nomingiz bo'lishi uchun siz rostdan ham sayohatchi bo'lishingiz kerak. Masalan, ba'zilar aytishi mumkinki, men Xitoyga borganman, Dubayga borganman, Turkiyaga borganman, Malayziyaga borganman. Unaqa borish oson joylarga borgan odamni bular unchalik qabul qilmaydi, viza bermaslik ehtimoli juda ham ko'p. Endi masalan, hech qayerga bormagan bo'lsangiz ham, masalan, mani singlim eriga bergan. Bir marta Yevropaga chiqib kelgan bo'lganligi uchun. Yoki boshqa sababi bordir, o'zi to'g'ri gapirgandir. Bu yoqqa kirganda savollarga to'g'ri javob berishingizga ham bog'liq dovdiramasdan, qo'rqmasdan gapirishingiz kerak. Mani qizim hech qayoqqa bormagan. Faqat shu respublika olimpiadasida birinchi o'rinni olganligi to'g'risidagi qog'ozini ko'tarib kirgan. Ana shu qog'ozni ko'rsatgan, keyin institutga imtihonsiz kirganligi to'g'risida qog'ozni ko'rsatgan. O'sha bilan mana 2 marta viza oldi Amerikaga. Endi oddiy viza olmoqchi bo'lganlar harakatni baribir nima deydi? O'sha sayohatchi degan reputatsiyani o'rnatishdan boshlash kerak. Hech bo'lmasa Yevropa davlatlariga 2 yoki 3 marta biznes bilan yoki shunchaki sayohatga aylangani borib kelgan bo'lishi kerak, o'sha Turkiya, Dubay, Xitoy, Malayziyalarning orasida. Agar Yevropaga 1 marta, Yaponiyaga 1 marta,
borib kelgan bo'lsa, 1-2 marta, 3 marta borib kelgan bo'lsa, vizani berish ehtimoli 50% ga ko'payadi. Bu ham 100% vizani berdi degani emas. 50% ga o'sha vizani berish ehtimoli ko'payadi. Bermasligi ham mumkin. Xarajatga tushib qolishingiz mumkin. Masalan, menda bitta g'oya bor o'zimda. Mana shunaqangi bitta turistik firma ochib, maslahat uchun pul olamiz faqat. Maslahat uchun. Viza berishga garantiya bermaymiz. Deb qilishni xohlayman. Bitta odamni o'tkazib, o'sha ishlar bilan shug'ullanadigan 3-4 ta xodimlarni. Aslan hamma yoqqa Yevropaga biletlaringizni olib berib boradigan, keladigan, qancha vaqt kutish kerak uni, qancha vaqt sabr qilish kerak. Masalan, Yevropaga borib kelib, ertaga Amerika elchixonasiga kirsangiz ham bervormaydi. 3 oy, 4 oy, 5 oy vaqt o'tish kerak, sal pul yig'di degan fikr bo'lish kerak ularda. Kelib oq ketmaysiz-ku. Shu jihatdan shu bitta firma ochgim ham keladi Toshkentda. Lekin bitta no tarafi bor. Ertaga xalqimiz mani tovlamachi mashinniki chiqarib qo'yishi ham hech gap emasdi. Biz borgan edik, viza qilib beraman deganda qilib bera olmadi deb. Yana bir marta eslatib o'taman sizlarga, vizani qilib beraman degan odam mashinnik bo'ladi. Men sizlarga aytayapman. Agar davlatlar aro katta bir algi tashqi ishlar vazirligi ikkalasi bir-biriga xat yozib, mana shu falonchi eshmatib, toshmat Amerikaga kelmasa bo'lmaydi, biz muhtojmiz shu odamga. Yoki O'zbekiston tarafidan mana shu eshmatib, toshmat Amerikaga bormasa bo'lmaydi, bizning siyosatimizga mana shu narsa kerak. Desa sizni shundoq viza berib yuborishi mumkin. Shundoq viza berib yuborishi mumkin. Lekin o'zidan o'zi kimgadir bir частный лицо deydimi, bir xususiy tadbirkor sizga hech qachon viza olib bera olmaydi. Bu mashinlik bo'ladi. Endi bizda bu maslahatxona sizga viza olib bermaymiz, faqat yo'l ko'rsatamiz degan joyni odamlar to'planib ertaga kelib olishi mumkin. Shuning uchun bunaqa ishlar bilan shug'ullanmaymiz, o'rtoqlar. Ana shunaqa viza olish uchun demak siz sayohatchi ana degan maqomni olishingiz kerak. Yevropa davlatlariga, Yaponiyaga, Avstraliyaga chiqib kelishingiz kerak iloji boricha. Ana undan keyin Amerikaga vizaga topshirsangiz bo'ladi. Endi bitta savol tug'iladi. Yaponiyaga borish imkoni bor ekan, Amerikada nima bor? Avstraliyaga borish imkoni bor ekan, Amerikada nima bor? Yevropaga borish imkoni bor ekan, Amerikada nima bor? Amerikada ko'proq pul topaman deyish mumkin, lekin rasxot ham ko'proq. Ko'proq pul ham ishlatasiz. Shu tomonni ham o'ylash kerak. Keyin kelib oq sizni ish poylab turibdi, to'g'ri. Lekin u ishlar hammasi nelegal ishlar. Siz nalog to'lamaysiz, nalog to'lamaganingizdan keyin arzon ishchi kuchiga aylanasiz bu yerda. Ras arzon ishchi kuchi bo'lar ekansiz, topganingizni o'zidan orttira olmas ekansiz. Undan nima foyda deymanda? Mana biz masalan boshida kelganimizda pizzada ishlaganmiz. Ko'p pul orttira olmaganmiz. Kunimiz zo'r o'tgan, hamma tomonimiz mazza qilganmiz, lekin juda boyib ketmaganmiz o'shani orqasidan va hali ham boyib ketganimiz yo'q. Endi vizani xo'p oldigam deylik. Men keyingi suhbatimizda Amerikaga kelgandan keyin qo'yiladigan qadamlar to'g'risida suhbat qilamiz. Viza to'g'risida ma'lumki hammasi tushunarli. Keyin vizaga kirganda konsul bilan yoki ofitser bilan gaplashganda dadil, men falonchiman. Otam moti falonchi, men Avstraliyaga borganman, Germaniyaga borganman, Barselonaga borganman, Yaponiyaga borganman. Dubayga borganman, Turkiyaga borganman, ularni keyin gapirasizlar. Shu yoqlarga borganman, katta-katta bir davlatlarga borganman. Endi Amerikani ham ko'rib kelmoqchiman. Mani bankda bir aytaylik, bir 15 ming dollar pulim bor. Shundan 5 mingini olib ketmoqchiman.
Uşaqları işlətib, bir iki hafta dam alıp kemokçumun. Desiz, keyin sizge işansa viza beradı. Agar işantır olsangiz, üstü başızge xarab, siz bir rengi ruhizge xarab, gapsi ruhizge xarab, ulayan psikolog boladı. Şimdi üstü baş digende, kastım şim kiyip, galstuy takıp kırışması albatta. Şura ali, fukus bilen, Germaniyaga borib, Amerikaga borib dam olib keladigan odamlarni kiyimlaridan oddiy futbolka, oddiy jins ishim, lekin o'shani brendlarini topib chiroyli kiyinib. Endi ba'zan bo'ladi, shart kirib men juda qiynalib qolganman, borib o'sha yerda ishlab kelmoqchiman, amnaqa-amnaqa sharoit desa, u boshida bir ikkitalarga berganlarni biz ham eshitganmiz, lekin hozir aytaylikki, kuniga bir 100 odam shunaqa murojaat qilsa kerak. Endi vizani qanaq qilib olamiz degan savollardan savollarga javobdan yana bittasi qoldi. Vizani Amerika elchixonasidan olinadi. Uni xususiy korxona, tadbirkor, qanaqadir firma bitta joydan ofis olib bera olmaydi. U firmalar faqat viza to'ldirishni qiladi xolos. Viza to'ldirishni ham ijtimoiy tarmoqlardan yoki internetdan, Google'dan topishingiz mumkin. Zapolnit vizu va Amerika yoki Amerikaga vizaga ariza to'ldirish deb yozsanglar, o'sha ofislarning adreslari chiqadi, borasizlar. Endi bu ay biz Jizzaxdamiz-ku, Toshkentda-ku desangiz yotaverasiz-da. Raz bir narsaga erishish uchun harakat qilish kerak, kelish kerak Toshkentga. O'sha joyini topib, 30 mingami, 40 mingami uslugasi bor, 50 ming so'mdir, sizga to'ldirib beradi u narsani siz rasmlarga olib. 100 ming dollar ehtimol, men bilmayman hozir qancha. Вот. Mana o'ylashimcha, uni bir jiddiy joyda ko'proq pulni olsin u. Bir 50 dollar pulingizni olsin u, lekin xatosiz, kamchiliklarsiz ariza to'ldirib bersin. Ana o'shandagini siz bir ko'proq nima viza olishingizga sabab ko'proq bo'ladi. Xo'p, ana shu narsalar bilan vizani olish mumkin, o'zidan o'zi beravermaydi. Endi rabochiy viza to'g'risida gapirdik. O'sha Amerikaga hozirgi kunda kerakli bo'lgan Amerikada topilmay turgan mutaxassislarni Amerika o'zi chaqirayotgan bo'lsa, shunaqa rabochiy viza berish mumkin. Oddiy vizani esa sayohatchi sifatida olish mumkin. Endi Meksika to'g'risida so'rashadi. Meksika orqali qanaqa kelsa bo'ladi deb. U noqonuniy kelish. Buni o'rgataman, yo'l ko'rsataman degan odam qonun oldida telefon bo'lib qoldi. Qonun oldida javob berishi kerak. Meksika orqali kelishni men hech kimga maslahat bermasdim, chunki u yoqda hozir o'zi chegarani oldida qancha million odam to'planib turibdi. Saylov bo'lgan kuni, inauguratsiya kuni ham 1 million odam chegaraga kelganmish. Meksika devorini endi qurilishi to'xtatildi. U yerdan ilgari juda ham ko'p immigrantlar noqonuniy ravishda chegaradan yashirinib o'tishgan, etdan o'tgandan keyin 3 oydan 6 oygacha qamoq jazosi belgilaydi Amerika turmalarida. Qamoqdan chiqqandan keyin Meksika tarafiga emas, Amerika tarafiga uni chiqarib yuboradi. U yerda Amerika hukumati o'ziga ular immigrantlar kelgan mamlakatlar to'g'risida informatsiya olish yo'lida foydalanadi. Agar Meksika orqali kelsangiz, qani O'zbekistonda nima gap, nimaga keldingiz? Qanaqa kamchiliklar bor? Nimalardan qiynaldingiz? Nima sizga turtki bo'ldi shunchalik qiyin yo'llarni tanlab kelishingizga deb sizdan video, mamlaqa qo'lingiz bilan yozib qo'l qo'ydirib oladi. U narsani men hech qachon hech kimga maslahat bermayman. U yaxshi yo'l emas, hurmatli o'rtoqlar. Menimcha savollarga hozir men qoniqarli javob berdim shekilli. Shuni bir ko'rib chiqinglar. Tagiga yana o'zingizlarni qiziqtirgan savollarni beringlar.
Ben yana mana şu YouTube kanalımda o'sha savollarga haftada bir marta bo'lmasam sizlarga javob berishga harakat qilaman. Agar savollar ko'payib ketsa, ko'proq ham javob beraman, chunki meni missiyam shu shaklda. Shundan boshqa savol berishmayapti menga. Juda ko'pchilik xafa ham bo'lyapti, shunga mana shu narsani men qilishga qaror qildim. Demak, kommentariylarda yana qanaqangi savollarga javob berishimni xohlayapsiz, shuni qoldiring. Keyingi suhbatimizda men mana shu savollarga qo'limdan kelgancha javob beraman. Endi suhbatimizning ikkinchi qismi ertaga yoki indinga qo'yaman bu narsani. Amerikaga yetib kelgandan keyin nima qilish kerak? Bizni hujjatlar bu yerda o'tadimi, o'tmaydimi? Yoki biz ishlash uchun qanaq qilib hujjat olamiz, masalan, Rossiyadagilar aytishadi. Patent olishimiz kerak Rossiyada, u yerda ham shunaqa bormi deyishdi. Bu yerda ham bor, 2 yillik olish kerak ishlash uchun ruxsatnoma. O'shalarni hamma ma'lumotini sizlarga beraman. Demak, bugungi xulosamiz green cardda o'ynash kerak ekan. Talantli odamlarga viza green karta berar ekan, oddiy odamlar viza qilish uchun dunyoni ko'p mamlakatlarda bo'lgan bo'lish kerak ekan, sayohat qilgan bo'lish kerak ekan. Konsul bilan suhbatlashganda dadil-dadil gaplashish kerak ekan, dovdiramasdan va Meksika orqali kelishni maslahat bermagan bo'lar ekan. Mana shu to'rtta mavzuda sizlar bilan suhbatlashdik. Menimcha hammasi sizlarga tushunarli bo'ldi. Keyingi suhbatlarimizda ko'rishguncha sizlar bilan xayrlashib qolaman. Salomat bo'linglar.